Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'da selamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu. Ve muhterem cemaat, bugün hıftar namazıda Zem sura kılıp Bakara suresinde ötken ayetlerde okudik. Ve idh qala rabbuke lil melâiketi inni ca'ilun fil ardı halife. Diğer ayetlerde okudik. Ta etelakka adamı geçe bugün. Bakara suresi ve Bakara suresini zilalıda, sayelerde bahs münazaramızı, söhbətimizi davam etdiriyapbiz. Bugünkü söhbətimizdə Allah Subhanahu ve Teala'nın şu surədə adamzatını yaralışlığı haqqıdəgi xəbərləri bilən tanışamız. Avvala, kənə Allahu və ləm yəkun şey. Şunu bilişimiz gerek. Allah bugün başka birar bir nərsə bulmayan. İştibaşıda Allah bugün başka heç nərsə bulmayan. Heç kim heç nərsə bulmayan. Keyin Alloh subhanahu va taolo qalamni yaratgan. Va unga yoz degan. Va u bo'ladigan qiyomatgacha barcha narsani yozgan. Alloh subhanahu va taolo keyin farishtalarni yaratdi. Keyin jannatni, dozaxni, osmon, yerni yaratdi. Banogoh Parvardigor yaralgan osmonga farishtalarni ibodat uchun ularni qo'yib, yerni obod qilishlik uchun jinlarni yerga joyladi. Yerda jinlar, osmonda maloikalar. Maloikalar endi kechagi darsimizda o'tgandek, bular ibod, obid mahluqotlar. Alloh taoloning zikrini bajo etishdi, osmonni obod etishdi zikr bilan, ibodat bilan. Biroq yerga joylashgan jinlar, iblis va uning zurriyoti yerda buzg'unchilik qilishdi. Vayronagarchilik qilishdi. Buni obod qilishdi, uniga hamma yoqdi, dov daraxtlargacha xirvonini keltirib quritib tashlashdi. Hamma yoqdi, quritib bitirishdi bular. Buzg'unchilikka to'ldirishdi, gunoh ma'siyatga to'ldirishdi. Alloh subhanahu va taolo malaikalarni yubordi bularga. To'yinki yerdan bularni siqib chiqaringlar. Malaikalar bilan jinlarning o'rtasida qattiq jangu jadal bo'ldi. Jinlar mag'lub bo'lishdi, ularning kattasi, otasi iblis asirga olindi, o'zlarini cheka-cheka yerlarga, suvga va orollarga ularni surgun qilib tashladi, chiqarib tashladi. Ularga bu hozirgi quruqlik qit'alarga kelishlikka ularga imkoniyat berilmadi yashashlikka. Ularni orollarga va suvlarga ularni quvib chiqarildi. Asir olingan iblisni maloikalar o'zlari bilan ulviy samoviy olamga olib chiqib ketishdi. Iblis maloikalarga qo'shilgandan keyin ulardan ta'sirlanib ibodatgo'y bo'lib, obid bo'lib, zohid bo'lib ketdirasa. Anogoh Alloh subhanahu va taolo odamni yaratmoqlikni xohladi. Va hozirgi oyatimizda kelgandek, maloikalarga arz qilib, ro'baro qilib aytdiki, "Men yerda bir xalifa o'rin bosar yaratmoqchiman" dedi. Kimga o'rin bosar? Jinlarga o'rin bosar. Ya'ni Allohga yerdagi o'rin bosar desek noto'g'ri bo'lib qoladi. Ular yerda obod qilishlik uchun jinlarni o'rniga xalifa. Xalifa degani o'zi o'rniga degani, o'rin bosar degan. Ya'ni jinlarni o'rniga o'rin bosar, ularni o'rniga obod qilishlik uchun men bir odamni yaratmoqchiman, inson yaratmoqchiman dedi. Shunda maloikalar o'zlarini boshlaridan o'tkizdi bu narsalarni, yerda nima bo'lganini ular guvohi bo'lishdi, aytishdiki, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha va yasfiku dima va nahnu nusabbihu bihamdika va nuqaddisu lak." Parvardigor, yana bir buzg'unchilik qiladigan bir mahluqni yaratasam, biz turibmiz u senga tasbih aytadigan, seni ulug'laydigan, taqdis qiladigan biz turibmiz u. Yerga bizni yubor, biz yerda obod qilaylik ibodat bilan, zikr bilan, seni zikring bilan biz obod qilaylik deydi. Qola inni a'lamu ma la ta'lam. Men bilgan narsalarni sizlar bilmaysizlar dedi Alloh taolosi. Ya'ni nimalar buni tagida hikmat bor, nima ishlar bo'lajak kelgusida sizlar bilmaysizlar buni dedi. Mana shu gaplari bilan maloikalar qattiq xato qilganini bilishdi. Alloh taologa shoshqaloqlik qilishdi. Shunda Alloh ularni shu qilgan shoshqaloqliklariga kafforat tariqasida 7-chi osmonda bir bayt, Baytul Ma'murni barpo etmoqlikni buyurdi. Maloikalar Baytul Ma'murni
barpo etishdi. Shuni tavbasiga, istig'foriga har kuni qiyomatgacha ulardan 70 mingi Baytul Ma'murda tavaf qiladi. Bo'lmasa Alloh ularga bir ishni qiling deb deganligi uchun ular isyon qilgan yillar yo'q edi. Faqatgina ular Parvardigorning gapini oxirigacha o'qmasdan o'zlaricha fikr bildirib qo'yishdi o'sha yerda. Podshohga fikr bildirishlik bu beadablik edi. Ular fikr bildirdi, biz turibmiz, nima qilasan yaratib dedi. Xullas Alloh subhanahu va taolo Jabroilni yubordi yerga. Yuborib yerni adimidan bir turpoq olib ketdi. U yerdan bu yerdan turpog'ini yig'ib ketdi. Adim deganda g'ilof, ustki teri qatlamda aytiladi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kulli adimin dubiga, ayuma adimin dubiga faqat tahur deganlar. Qaysi bir teri oshlansa pok deganlar. Shu adim degani teri, usti qobiq degan ma'noni bildiradi. Odam so'zi ham shu udum so'zidan olingan. Ya'ni yer yuzini ustki qatlamidagi tuproqdan yaralgan mavjudot degan ma'noda odam degan so'z bo'lamiz. Yer aytgan ekan, endi jannatni, jahannamni yaralganligini ko'rgan yer aytdiki, Allohni o'rtaga qo'yib sendan so'ranaman. Agarda mendan yaralgan inson uni zurriyotidan birontasi jahannamga tushadigan bo'lsa, mendan tuproq olma dedi. Go'yoki mendan bo'lgan, ya'ni meni farzandim bo'lgan inson do'zaxga tushmasin dedi. Jabroil alayhissalom Allohni oldiga qaytib bo'lgan voqeani aytdi. Alloh subhanahu va taolo Mikoilni yubordi. Xuddi shu narsa bo'ldi. Orqasidan Isrofilni yubordi. Isrofilga ham yer xuddi shunday dedi. O'zini tuprog'idan bermadi. Oxiri Alloh taolo Azroilni yubordi. Azroil so'ramay oladiganda joni zolim deb so'ramaydi. Shuning uchun yerdan shappida u yer bu yerdan siqim-siqim tuproqni oldida Allohning oldiga yap chiqdi. Alloh subhanahu va taolo tuproqni qorishtirib unga suv quyildi. Suv quyilgandan keyin bu loy bo'ldi. Bu birinchi bosqich edi. Keyin u hamaun masnun sopolga o'xshagan qattiq qoramtir loyga aylandi. Hidi rangi o'zgargan qoramtir tuproqqa aylandi. Loydan keyin. So'ng ozgina turgandan keyin u sosol kalfaxor, faxorga o'xshagan, sopolga o'xshagan narsaga aylandi. Xuddi kulollar xumni tayyorlab o'tga kirgizmasdan oldingi holati bor-u, shuni aytilar ekan. Pechga kirgizmasdan oldingi holatini aytilar ekan. Ya'ni qurib, suvi qochib qolgan loyda aytilar ekan. Mana shu holatga keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytgan ekanlar, odam yerni turli yeridan olingan tuproqdan yaratilgan. Shuning uchun uni tabiatlari ham turli. Yerni unumligi bo'lgandek, unumsizi bo'lgandek, odamni ham unumligi bor, unumsizi bor. Yerni suv emadigan, suv emmaydigani bo'lgandek, odamni ham gap o'qadigani bor, gap o'qmaydigani bor. Yerni oqi qorasi qizili bo'lgandek, odamni ham oqi qorasi qizili bor. Yerni ham pokizasi bor, hidi bor yer bo'lgandek, odamlarni ham ba'zilari shirin, ba'zilarini hidi bo'ladi. Ya'ni odamlar yerga o'xshagan bo'ladi. Qolaversa, hozirgi tadqiqotlar ko'rsatganidek, odamni jinsida yerda borki, moddalarda hammasi odamni jasadida bor ekan aziz birodarlar. Yerda nima moddalar bo'lsa, odamning jasadida o'sha moddalar bor ekan. Ana o'sha holatda sopol holatiga suv qochgan loyga aylangandan keyin Alloh taolo undan insonni yaratdi. Va laqad xalaqnal insana fi ahsani taqvim. Biz odamni o'ta go'zal suratda yaratdik dedi. Endi bo'layotgan jarayondan xabardor maloyikalar kutib turishardi nima bo'lishini. Ya'ni qanday ekan u odam yerni obod qiladigan, jinlarni o'rniga keladigan odam yaratildi. Lekin hali unga jon kirgizilgan yo'q. Shunda Iblis alayhin na'na, endi maloyikalar havas bilan, umid bilan kutayotgan bo'lsa, Iblis g'araz bilan kutardi. Buni bunga jon kirgizilishligini, qanday bo'lishligini. Keldida odamni qonniga urib ko'rgan ekan. Poq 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 desa, buni ichi bo'sh ekan debdi. Ichi bo'sh bo'lsa, demak bu ovqatga muhtoj. Demak bu zaif. Quloqdan kirib ko'ribdi, burnidan chiqib ko'ribdi, oldidan kirib, orqasidan chiqib ko'ribdi. Aytki, hamma yo'g'i teshik ekan buni debdi. Bu bir zaif, bir ojiz bir narsa ekan bu debdi. So'ng o'ylabdiki, bu loydan bo'lgan bo'lsa debdi. Buni zoti tagi menikidan pastroq.
Men o'tdan bo'lganman. Men maloyikalarga yaqinroqman. Chunki maloyikalar nurdan. Nur bilan o'tni moddasi bir-biriga yaqin. Men ularga yaqinroqman dedi. O'zini qalbiga o'sha g'arazini tukib qo'ydi. Vaqt kelgach Alloh subhanahu va taolo "Faida sawaytuhu va nafaxtu fihi ruh min ruhi faq'u lahu sajidin" dedi maloyikalarga. Endi o'sha maloyikalarga xitob bo'lyapti chunki ularning ichida iblis ham bor-da endi. Ular bilan birga yuribdi. Men bu insonni chiroyli qomatga keltirib yaratganimdan keyin, unga ruh kirgizganimdan keyin unga hammanglar sajda qilib yiqilinglar dedi. Amr etdi. E'tibor bering, odam ruh kirgizilmasdan oldin unga sajda qilishlikka buyurilgani yo'q maloyikalar. Ruhni kirgizganimdan keyin sajda qilasizlar dedi. Alloh taoloning amri bilan ruh kirgizdi. Shu yerda min ruhi degani meni ruhim deganda men yaratgan ruh degan ma'noda. Chunki noqatulloh, ka'batulloh deganda Allohga nisbat beriladi tashrif nuqtai nazaridan. Bu ruh ham Allohning ruhi deyiladi, Alloh yaratgan ruh degan ma'noda. Yo'qsa bu yerda Allohning o'zini ruhidan deb aytilmaydi, bu gap xatarli gap bo'lib qoladi. Alloh taolo yaratgan, men o'zim yaratgan bir ruhni bunga kirgizaman, shunga sajda qilasizlar dedi. Odamga ruh kirgizilishni boshladi. Birinchi ko'zi, burni da ruh kirdi, jon kirdi. So'ng halqumiga kelganda atsa urdi. Atsa urib shukurdi. Shukurib alhamdulillah dedi. Odam zot birinchi aytgan gap shu bo'lgan ekan. Alhamdulillah bo'lgan ekan. Allohga hamd bo'lsin. Qur'onimiz ham birinchi alhamdulillah bilan boshlanadi. Musulmonda ham ertaga kech gapi birinchi alhamdulillah bilan boshlanadi. Birinchi og'izdan chiqqan gap ruh kirgandaylar alhamdulillah debdi. Shunda kuzatib turgan edi, ishtiyoq bilan kuzatib turganlar nima bo'larkin deb kuzatib turgan maloyikalar yarhamuka robbuka, yarhamuka Alloh degan ma'no. Yarhamuka robbuka, parvardigoring sizni rahmat qilsin debdi. Atsa urgandi. Lekin ularning ichidagi iblis aytmadi shuni. Maloyikalar aytishibdi. Odam alayhissalomning jon qonniga borgandan keyin odam unidan turaman deb ha deb harakat qilamishdi. Hali oyog'iga jon borgan yo'q. Qonniga kelishi bilan harakat qilamish. Alloh taolo aytgan ekan, odamzod shoshqaloqda debdi. Ana oyog'i tatapay bo'lmasdan turaman deyapmishdi. Oyog'iga ruh kirib, jon kirgandan keyin Alloh taolo aytdiki, turib uni jamoatni oldiga boring debdi. Ya'ni maloyikalarga aytibdi. Ularga salom bering debdi. Maloyikalarga oldiga borib, Odam alayhissalom assalomu alaykum debdi. Desa maloyikalar javob qilishdi va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu deyishdi. Mana shu bizi tahiyyamiz qiyomatgacha musulmonlarni odamni zurriyotini salomlashligi mana shu. Odam alayhissalomni yaratgandan keyin Alloh subhanahu va taolo unga endi so'zlarni o'rgatdi. Va allama adama al-asma'a kullaha. Odamga Alloh ismlarni hammasini o'rgatdi. Shu yerda ismlar deganda mufassirlarimiz lug'atlar deyishgan ekan. Lug'atlarni hammasini o'rgatdi. Va qaysi lug'atda qaysi narsa nima nom bilan aytilishini o'rgatdi. Misol keltiramaslar. O'zbek tilida suv deymiz. Inglizlar water deydi. Ruslar voda deydi. Shuni hammasini odam alayhissalomga o'rgatgan ekan. Biz tosh deymiz, arablar hajar deydi, ruslar kamin deydi. Shularni o'rgatgan ekan. Nima uchun boshqa atama bilan aytilmaydi? Nima uchun biz suvni tosh, toshni suv demaymiz? Nima uchun o'rislar toshni vada deb, suvni kamin demaydi? Tushundinglarmi? Hammasini Alloh taolo o'rgatgan ekan. Bu narsa yaratgan tomonidan o'rgatilgan narsa ekan bu lug'atlar. Aytishadiki mufassirlar, agarda odam tirik bo'lganda dunyoda bor lug'at hammasi bilan gaplasha olardi deyishadi. Hamma lug'atlar eng katta ilmni o'rgatgan ekan. Shuning uchun Alloh taolo maloyikalarga xitob qildi endi, ha, biz afzalmiz, biz turibmiz-u, bir bor biz bormiz-u deyatuvdinglar, qani sizlar shu lug'atlarni aytib beringlar-chi debdi. Maloyikalar aytib, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Seni poklaymiz, ulug'laymiz. Allohim, sen bildirganingni bilamiz, biz bu narsalarni bilmaymiz deyish. Qala ya adam ambehum bi asmahim. Odam siz ayt berib qo'ying bularga. Bu ilmni ko'rsatib qo'ying bularga.
فلما أنباهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون آدم عليه السلام ularga Alloh taolo bildirgan shu ilmni butun lug'atlar ilmini aytib bergandan keyin aytdiki aytmadimmi sizlar men sizlar bilmagan narsalarni ham bilaman sizlar yashirgan yashirmagan qalbingizda kechgan tuyg'ularni ham hammasini men bilaman demaganmidim sizlarga debdi Alloh subhanahu va taolo Aziz birodarlar mana shu yergacha o'qigan oyatlarimizdan bir ikkita foyda bor avvalo odam bilan iblis o'rtasidagi adovat odam alayhissalom yaralmasdan oldin boshlangan Chunki buni negizi Alloh taolo odamni yerga iblis va uni zurriyotini o'rniga yaratmoqchi bo'lgan ekan. Shundan adovat boshlangan ekan. Bu birinchisi, ikkinchisi iblis alayhi lanani o'zini nasli, nasabi bilan takobirligi sabab bo'lgan ekan. Ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya astakbarta Amkunta minal alin boshqa bir oyatda keladi. Ey iblis, men ikki qo'lim bilan yaratgan bu band odamga sajda qilishlikdan nega bosh tortding? Kattalik qildingmi? O'zingni katta tutyapsanmi? Qala ana khayrun minhu khalaqtani min narin va khalaqtahu min tin dedi. Men yaxshiroq bo'lsam buni nima sajda qilaman bunga dedi. Meni o'tdan yaratgan bo'lsang dedi. Buni bir loydan yaratgan bo'lsang dedi. Men nimaga sajda qilaman o'zimdan pastiga dedi. Mana shu birinchi isyonidir. Allohga qilingan birinchi isyon shu bo'lgan ekan. Va buni sababi kibr bo'lgan ekan. Allohga birinchi qilingan isyon kibr oqibatida bo'lgan ekan. Ulamolar aytishgan ekan. Qaysi bir gunoh kibrdan qilingan bo'lsa, uni sohibini tavba qilish qiyinroq degan. Chunki iblis kibrdan kofir bo'ldi, gunohkor bo'ldi, tavba qila olmadi. Kimi günahı şahvattan bolsa, tavba kılış ihtimali var. Çünkü adam şahvattan günah kıldı. Ve o tavbaya müyesser oldu. Günahlar ikiye bölerken. Ya kibirde akıbeti de bölerken, zulüm olsun, başka olsun. Ya ki o mesela şahvatta akıbeti de bölerken. Şahvat de gene elbette şahvani hırsmaz. Şu meyveni yiyişliğim şahvat, iştiha. İştiha de gene hoş de gene. Şu meyveni yeme de gene hohlab yiyişti. Şahvat, iştihadan bo'lgan bo'lsa günah. Nafsga ergashlikda oqibatda. Buni sohibi tavba qilishlikka yaqin deyilgan ekan. Ehtimoli bor. Ammo lekin kimi gunohi kibrdan bo'lgan bo'lsa, bu odamni tavba qilishligi qiyinroq. Foydalarni yana bittasi. Odam alayhissalomga sajdaga buyurilishdi va bu sajda haqiqiy sajda edi. Rasmonagan biz sajda qilyapmiz-u, o'shunaqa sajda edi. Lekin bu sajda ibodat sajdasi emas edi. Bu takrim va tashrif sajdasi edi. Ibodat sajdasi, qullik sajdasi emas. Chunki bizda oldingi payg'ambarlarda shariatida ham tashrif, takrim sajdasi joiz bo'lgan. Faqat bizda yo'q. Bizning ummatda sajda ruku qilinmaydi. Ni ibodat uchun ham qilinmaydi, birovni ta'zim uchun ham qilinmaydi, tashrif uchun ham qilinmaydi ruku bilan sajda. Oldingi payg'ambarlarda shariatida hattoki sajda ham joiz bo'lgan tashrif sajdasi. Yusuf alayhisalomning qissasida keladi-yu, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin degan. Shunda ko'rdim men oy bilan quyoshni, yulduzlarni menga 11 quyoshni, 11 yulduzni menga sajda qilib turganini ko'rdim dedi. Oxirida Misrga hokim bo'lganlaridan keyin oilasini olib kelganda o'sha tushi ro'yobga chiqib ota-onasi va Onun bitti aküyükası onge sacda kıyken. Çünkü onlarda şeriatıda bu sacda ruhsat verilgen bugün. Tazim, taşrif sacdası. Demek ki sacda degen de bir yerde ibadet sacdasını düşünmezliğimiz gerek. Ha? Taşrif, tazim sacdası bugün. Melaikelerge adamge sacda kılıyler deyilgen bosa, onu laydan yerelgen cesedi üçün mü, ya ki ondegi ruh üçün sacda kıldırıldı mı? Ruh üçün. Çünkü ruh kirgizilmasdan oldin sajda qildirilmadi uni. Uni shayton ham kelib tappalatib urib ko'rib ketdi uni qanaqaligini. U hech kim emas. Lekin ruh kirgizilgandan keyin u insoniyligini kashf etadi. Va ana o'shandan keyingina unga sajda qilishlik. Ya'ni insonni ulug'lab mukarram qilib turgan narsa u ruh. Ana o'sha ruhni Alloh taolo kirgizib
bu meni ruhum, yani men yaratgan, men tomonidan bo'lgan ruh deganligi uchun maloikalar unga sajda qilishdi. Yana bir nuqta. Maloikalardan ko'ra Odam alayhissalom afzal, bu shak shubha yo'q. Shuning uchun ham unga oyog'iga sajda qildirildi. Bu afzallik nima bilan bo'ldi? Bu afzallik odamdagi ilm bilan bo'ldi-da. Chunki maloikalarga aytib beringlarchi, qani ilminglar bo'lsa degani ular aytib bera olmadilar. Odam alayhissalom aytib berdi. Alloh taolo ularni bo'yiniga hujjatini qo'yib qo'ydi shu yerda. Sizlardan ko'ra bu afzal ekanmi? Afzal ekan. Vaholanki odam kelajakda hali gunoh qiladi. Odam ovqat yeydi, hojatga boradi. U ojiz, notavon, gunoh qo'yishligi mumkin. Maloikalarda unday nuqsonlar yo'q, ularda isyon yo'q, faqatgina toat ibodat. Ular nuroniy mahluqotlar aytganimizdek. Jasadi, jussasi, imkoniyatlari odamdan ko'ra bir necha chandon ustun mavjudotlar. Lekin shunday bo'lsa sajda qilishdi. Demak, afzaliyat ilm bilan bo'lar ekan. Shu yerda ilmni sharofatini, fazilatini tushunib yetamiz shu yerda. Maloikalar obid xalqlar, bular obid bular. Lekin ularda ilm oz. Odam olim. Agar kim unda isyon bo'lsa ham, ilmni fazilatini shu yerda tushunib yetamiz. Xullas, Alloh subhanahu va taolo iblisdagi maloikalardagi bu ulardagi itoatni sinamoqchi bo'lib ularga sajdaga buyurdi. Va yaqulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis. Aba vastakbara va kana minal kafirin. Bo'yin tovladi iblis, mutakabbirlik qildida kofirlardan bo'ldi. Shunda Alloh subhanahu va taolo iblisni la'natladi. Dargohidan quvdi. Bosh tortganligi uchun, takobirlik qilgani uchun, amriga bo'yin sunmaganligi uchun quvib soldi. Mendan nari bo'l dedi, rahmatimdan uzoqsan dedi. Iblis shunda qasam ichdi, la'uyannahum ajma'in. Wala'qudanna lahum siratakal mustaqim dedi boshqa bir oyat karim. Ularni yo'llariga o'tiraman. Ularni uni va zurriyotini hammasini adashtiraman dedi. Meni la'natga giriftor bo'lishligimga sababchi bo'ldimi? Buni hammasini, o'zini ham, zurriyotini ham adashtiraman dedi. Robbi andirni ila yawmi yub'asun dedi. Parvardigor, meni endi qiyomatgacha tirik qo'ygin dedi. Sendan bitta iltimosim dedi. So'ranichim dedi. Qola innaka minal mundari. Sen qiyomatgacha tiriksan dedi. Iblis o'lmaydi. Uni zurriyotlari o'lar ekan. Lekin iblis alayhillani o'sha kattasi o'lmas ekan. Biz otamiz odam o'lib ketdi. Lekin otamiz odamni ko'rgan va unga sajda qilishlikdan bosh tortgan iblis qiyomatgacha o'lmas ekan. Alloh taolo unga shunday muhlatni, imkoniyatni bergan ekan. Odam alayhissalomga sajda qilishlikdan bosh tortgan iblis marhamatidan quvildi va qiyomat kunigacha odamni o'ziga zurriyoti bilan dushman deb bildi. Xo'p, Odam alayhissalom nima bo'ldi? Odam alayhissalomni Alloh subhanahu va taolo endi jannatga kirgizdi. U adin jannati edi. Chunki jannat hozir bor. Biz e'tiqodimiz bo'yicha Alloh yaratib qo'ygan. Do'zaxni ham yaratib qo'ygan. Qiyomat kuni olib kelinadi uni. Yer katta holatga, shaklga keltiriladi. Chunki biz yashayotgan yer boshqa yerga aylantiriladi. Yawma tubaddalul ardu ghayral ardi was-samawat. Bu yer va biz ko'rib turgan osmonlar boshqa yer osmonlarga almashtiriladi. Katta. So'ng bu yerga o'sha katta jannatni, katta do'zaxlarni nima qilinadi? Olib kelinadi. 70 mingta arqon, har bir arqonni 70 mingtadan maloikalar sudrab olib kelinadi yerga. Endi Odam alayhissalomni jannatga kirgizishdan oldin endi o'zini yolg'iz kirgizganida odamni ko'ngli xotirjam bo'lmasdi. Chunki jannatda hech kim yo'qda. Maloikalar ham yo'q u yerda. Hali xuyrig'irmonlar ham yo'q. Chunki odam yaralgan yo'q, hali xuyrig'irmonlar ham yo'q. Xurlar ham yo'q hali. Yolg'iz o'zi. U nima qiladi u yerda? Hamma yeb-yeblab yuraveradimi? Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo jannatga kirgizishdan oldin Sidratul Muntahani oldida dam olib yotganlarida Odam alayhissalomni chap qovurg'asidan o'zini ayolini yaratdi. Va u Havo deb nomlandi. Havo degani hay so'zidan olingan ekan, tirik degani. Yagona tirik mavjudotdan yaralgan inson Havo onamiz. Tirik, ya'ni hamma o'likdan yaraladi. Yo tuxumdan chiqadi, tovuqqa o'xshab, yoki bo'lmasa odamga o'xshab bir
ölük nutfadan suvdan yaraladi. Ölikdan yaraladi. Bitta havo onamiz tirik yashab turgan insonda o'zidan yaralgan ekanda. Shuning uchun havo tirik deyilgan ekan. Eslab qolinglar. Onamiz yaratganlaridan keyin bularni jannatga kirgizildi. Jannatda ular bir qancha payt jannat liboslari ularni ustlarida bahramand bo'lib yurishdi. Alloh taolo aytdiki, jannatda yuringlar, xolagan mevalardan yeylar, biroq wala taqroba hadhihi shajar. Mana u daraxtga aslo yaqinlay ko'rmanglar dedi. Fa azallahuma shayton. Shayton shu yerda o'zini qiladigan ishini qildi. Endi odamni shayton ahli yetib turibdi, adashtira olmasligiga. Nozik tomonidan keldi. Erkak kishining nozik tomoni qaysi? Xotini. Xotini orqali keldi. Endi odamdaqa mustahkam emas, erkak kishidaqa mustahkam emas qat'iyati, iymoni ayol kishining. Shuning uchun havoni osongina og'dardi, yengdi. O'zini fikriga kirgizdi. Alloh taolo bu daraxtdan sizlarga yemanglar degan bo'lsa, bu shajaratul xuld deyiladi-da, abadiyat daraxti bu dedi. Sizlar jannatda abadiy qolib ketishingizni xolamaganligi uchun sizlarni yemanglar deyapti dedi. Shundan yesanglar jannatda abadiy qolasizlar dedi. Bu shajaratul xuld abadiyat mevasi bu dedi. Havo onamiz kuyovlarini inakin yonlariga quloqlarini tayib kirib olib, endi oxiri ko'yga soldilar. Odam alayhisalom mevani uzib bilalashib yeb qo'yishdi. Fa badat lahum sawatuhuma. Jannat liboslari ulardan darhol yo'qoldi. Panogoh avratlari ochilib qoldi, qo'qib ketishdi. Jannat liboslari to'sib turar, bir-birini avratini ko'rmasdi. Ular hattoki er-xotinlikni ham bilmagan ekan o'sha paytda. Er-xotinlikni ham bilmagan ekan. Bir uns bo'lib yashashgan ekan xolos. Bir yaqinlikni ham bilishmagan ekan. Darhol fatofiqo yaxsifani alayhima min varaqil janna. U yoq bu yoqdan baklarni olib to'sishni boshlashdi. Oldi orqasini to'sishni boshlashdi. Alloh subhanahu va taolo ularni bu qilgan jinoyatiga jazo o'laroq ihbito. Qani endi sizlar shaytonga qo'shilib billalashib edingiz, surgun sizlar dedi. Yerga ularni surgun qildi. Haydab soldi. Qaytasizlar zurriyotingizdan kim endi meni imtihonimdan o'tsa qaytadi endi vatanga dedi. Jannatga dedi. Yo'q, kim endi shu iblisni yo'liga yursa, u bilan birga endi la'natga duchor bo'lib jahannamga ravo bo'ladi dedi. Yerga ularni surgun qilindi ularni. Birlari Hindiston tomonga deydi, birlari Jidda tomonga, birlari Afrika tomonga degan bir rivoyatlarda xullas kalom 70 yil, 80 yil bir-birlarini topa olmasdan yurib aylanib o'sha aeroportda bir-birlarini nima qilishdi? Topib qolishdi. Odam alayhissalomga Alloh subhanahu va taolo hali farishtalarga aytganda sizlar bilmagan narsalarni men bilaman deb bejiz aytmagan edi-da. Bu odamni shu gunohni qilishligi, yerga tushishligi, bu yerda zurriyatlarda ko'payishligi, ular keyinchalik bu narsalarni kasb etishligi, bularni hammasini bilganidan odamga bejiz hamma ilmni o'rgatib qo'ymagandi osmonlarda. Chunki unga kelajakda yerda bu u va zurriyotiga bu ilmlar asqotishligi kerak edi. Ana o'sha ilmlardan foydalanib odam alayhissalomning sekin-sekin shu yerga moslasha boshladi. Va atrofidagi hayvonotlarni, boshqalarni ko'rib, zurriyot, nasl-nasab qolishlik uchun yaqinlik bo'lishlik kerak ekan erkak bilan ayolda o'rtasida deb shundan keyin bular Alloh ularga qalblariga soldi va ularda yaqinlik bo'lib, ulardan zurriyot tarqalishni boshladi. Bitta qorindan bitta o'g'il, bitta qiz, keyin yana bitta o'g'il, bitta qiz, keyin yana bitta o'g'il, bitta qiz, keyin boyaga yetganlaridan keyin narigi qorindan tushgan o'g'il bilan bu qorindan tushgan qizdi. Bu qorindan tushgan qiz bilan narigi qorindan tushgan o'g'ildi, bir-biriga uylanaverardi va shu oqibatda insonlar nima qildi? Ko'payib, bugun kunga mana 7 milliard aholiga yetib keldik. Xo'p, aziz birodarlar, shu oyatlar orqali Alloh subhanahu va taolo insonni yaralishligi, xilqatini, boshini bizlarga bir eslatdi. Asosiy maqsad bu yerda nima? So'zimiz oxirida asosiy maqsad ey odamlar, sizlarni asli vataninglar bu yer emas. Asli vataninglar boshqa yer. O'sha yerga harakat qilinglar, jannatga harakat qilinglar. Sizlar shaytonni, iblisni do'st deb adashib qolmanglar. U sizlarning dushmaninglar, u sizlarning otalaringizning ham dushmani. O'sha vataninglardan quvg'in bo'lib, bu yerga surgun bo'lishliklarga sababchi bo'lgan
düşman öş, azali düşmanlar öş. Fettahiduhu aduvva, onu özilerge daim düşman tutup kalıyorlar diye manada bir ibret ölüra bu kıssalarda bizge Allah Teala bildirgen oldu. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.